Assalomu alaykum hurmatli tashrif buyuruvchilar va kanalimiz a'zolari. Bugungi roligimiz mavzusi buxorolik mashhur ganchkor usta Shirin Murodovning merosiga bag'ishlanadi. Ganchkorlik san'ati tarixida buxorolik usta Shirin Murodov ijodi alohida o'rin tutadi. Usta 1879 yili Buxoroda quruvchi ganchkor oilasida tavallud topgan. 14 yoshda ota-onasi vafot etgach, usta amakisi Ganchkor usta hayot qo'lida tarbiyalanadi. Usta hayot o'z davrining mashhur ustalaridan biri bo'lib, u qayerda ishlamasin, yosh Shirinni o'zi bilan birga olib yurgan. Shu tariqa amakisi usta hayotdan ganchkorlik sirlarini Shirin Murodov juda puxta o'rgangan. Usta Shirin o'zining ko'p yillik ijodiy faoliyati davomida ko'plab amaldorlar va boylarning uylari poydevorini qo'yib, devorini tiklash tomini yopib, xonalarni bezashgacha bo'lgan murakkab jarayonlarni o'z qo'li bilan bajargan. Usta Bolohaus masjidi yonidagi minoraga, Buxoro davlat pedagogika institutiga, Sadriddin Ayniy nomidagi Buxoro viloyat drama teatri binosiga bir-biridan takrorlanmaydigan turli ganch uy makorligi kompozitsiyalarini bajargan. U me'mor Zasipkin boshchiligida olib borilgan Somoniylar maqbarasi, Bag'oki at-Toriy maqbarasi, Miri Arab madrasasi, Bayon Qulixon maqbarasi va boshqa me'moriy inshootlarni ta'mirlash ishlarida faol qatnashgan. Bundan tashqari, Buxoroning so'nggi amiri Amir Said Olimxonning shahar tashqarisidagi yozgi saroyi Istoray Mohossa saroyining qurilish ishlarida juda faol ishtirok etgan. Mazkur saroy 1912-1914 yillarda barpo etilgan. Unda mahalliy va Yevropa me'morchilik uslublari uyg'unlashtirilgan. Tarixiy ma'lumotlarga qaraganda, usta Shirin Murodov Istoray Mohossa saroyini bezash ishlariga Buxoro amirining sinovidan o'tgandan so'ng kirishgan. Kunlarning birida Amir Olimxon ustani huzuriga chaqirib, xonasi tokchasidagi singan panjarani ertalabgacha tuzatishni, aks holda jazolanishini aytgan. Usta Shirin yonida ganch uyadigan asbob shtutgardondan boshqa ish quroli yo'qligiga qaramay, panjaraning singan qismini butkul o'yib olib, kechasi bilan singan bo'laklarni bir-biriga ulab, ishni tugatgan. Amir ertasi kuni ustaning ishini ko'rib, unga qoyil qolgan va Mohossa saroyini bezashni unga topshirgan ekan. Usta Shirin Toshkent shahridagi ko'pgina qurilishlarni bezashda ham qatnashgan. Toshkent poytaxtiga aylangach, uning maydoni kengaytirilib, madaniy va ma'muriy binolar qurilishi jadallashgan. Ustaning Toshkent shahrida qurilgan Muqimiy nomidagi musiqali teatr binosi, Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston davlat katta akademik opera va balet teatri qurilishidagi ishtiroki alohida o'rin egallaydi. Ushbu bino qurilishi mamlakatimizning 1940-1950 yillardagi madaniy hayotdagi katta voqea bo'lgan. Akademik Shusev loyihasi asosida bunyod etilgan mazkur binoning bezash ishlariga O'zbekistonning 6 viloyatdan yetuk ustalar taklif etilgan. Binoda tom ma'noda xalq amaliy bezak san'ati va tasviriy san'at uyg'unlashgan. Shirin Murodov mazkur teatr binosidagi Buxoro va Termiz zallarini bezash ishlarida faol ishtirok etgan. Buxoro zalda u o'zining shoh asari oyna ustida ganch ishlagan bo'lsa, Termiz zalida Termiz shohlarining 13. asrga mansub saroylaridagi naqshlarga hamohang kompozitsiyalar yaratgan. Teatrdagi bezak ishlari uchun usta Shirin Murodov boshqa ustalar qatorida davlat mukofoti bilan taqdirlangan. Umuman, mashhur usta Shirin Murodovning samarali ijodiy faoliyati barcha uchun ibrat bo'la oladi. Chunki u ganchkor bo'lish uchun usta kasb mahoratini egallashni quruvchilikdan boshlashi lozimligi va albatta mahalliy xalqning turmush tarzi iqlim sharoitining mukammal bo'lishi zarurligini bot-bot ta'kidlagan.
E'tiboringiz uchun rahmat. Kanalimizga a'zo bo'lishni unutmang.